Qashqadaryoda hududiy tarmoqlar aro sanoat yarmarkasi tashkil etildi. Unda Qarshi shahridagi neft va gaz, elektr energiyasi, kimyo, tekstil, charm poyabzal sanoati va boshqa mahsulotlar ishlab chiqarishga ixtisoslashgan yirik korxonalar ishtirok etdi. Ярмаркада асосий этибор махаллий ишлаб чиқарувчи корхоналарни қўллаб-қувватлаш, саноатда кооперация алоқаларини ривожлантириш ҳамда махаллий ишлаб чиқарувчи корхоналар, шу жумладан кичик бизнес ва хусусий тадбиркорлик субъектлари томонидан ишлаб чиқарилаётган маҳсулот турларини ўрганиб чиқиш, келгусида саноат кооперациясини йўлга қўйиш ва иш кўламини кенгайтириш учун буйртмалар портфелини шартнома ва меморандумлар шакллантиришга йўналтирилди. Ўзбек нефти газ компаниясі раҳбариятини топшириғи ва ташаббуси билан ko'rgazmadan biz juda ham katta rejalarni o'z oldimizga qo'yganmiz. Xususan tizim korxonalari, neft bazalari, neft va gazni qazib olish korxonalarini 2022 yil uchun xarid portfelini biz shakllantirib olishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. 2022 yil xarid portfelimiz neft gaz uskunalarini ta'mirlash xizmatlari, undan tashqari asbob uskunalar, yoqilg'i moyillash materiallari va butlovchi qismlarni xarid qilishdan iborat. Biz aynan mana shu yo'nalishlardagi tovar va xizmatlarni mahalliy ishlab chiqaruvchilar orqali xarid qilishni o'z oldimizga maqsad qilganmiz. Hududiy tarmoqlararo sanoat yarmarkasida respublikaning turli hududlaridan 167 ta yirik sanoat tarmoq korxonalari va 616 ta tadbirkorlik subyektlari vakillari umumiy 1578 ta mahsulot turlari bilan qatnashdilar. Tarmoqlararo sanoat yarmarkasining birinchi kunida ishtirokchilar viloyatdagi yirik sanoat korxonalari faoliyati bilan yaqindan tanishdi. Tabiiy holatda uchraydigan dolomitdan magniy oksidi olish mumkin, ya'ni o'sha ilmiy izlanishlar olib boryapti, ilmiy natijalarga erishdik, magniy oksidi oldik. Endi taskazgan grafit rudasidan smazishni, ya'ni moylash elektrotexnika sohalarida moylovchi materiallar olindi. Sanoat yarmarkasiga kelishimizdan maqsad natijalarimizni ishlab chiqaruvchi korxonalarga tanishtirish. Ko'rgazmada namoyish etilib, import qilinayotgan mahsulotlar namunalarini tadbirkorlik subyektlari tomonidan o'zlashtirish bo'yicha muzokaralar olib borish va hamkorlik bitimlari tuzish jarayonida O'zbekiston Respublikasi elektron kooperatsiya portali mutaxassislari tomonidan amaliy yordam ko'rsatildi. Zulfizar Kamol va Abulqosim Tilovatov, Qashqadaryo yoshlar.